Assalomu alaykum azizlar. Rivoyat qilinishicha bir kishi ayoli bilan juda ko'p tortishib qolishar ekan. Oddiy narsalardan ham urush janjal chiqar ekan. Bu tortishuvlar shunaqa ham joniga tekdiki, bir kuni ayoli bilan ajrashish maqsadida xayolga cho'mgan holda yo'lga chiqdi va ko'pchilikni hurmatiga sazovor bo'lgan bir ilm zotining oldiga borib, ahvolni tushuntiribdi. U zot endi ajrashsang ham hech o'zgarish bo'lmaydi. Chunki bir oy umring qoldi dedi. Nima qilsang, qil dedi. Bu so'zni eshitgan haligi kishi qattiq dahshatga tushadi. Ranglari oqarib ketadi. Va yo'l-yo'lakay uyga ketayotgan paytida yo'lda uchragan har bir odamdan kechirim so'raydi, rozi-rizolik so'raydi. Uyiga kelib, xotiniga "Meni kechir. Bilib-bilmasdan seni ko'p ranjitdim, xafa qildim. Haqqinga rioya qilmadim" deya rozi-rizolik so'raydi. Ayoli ham hayron bo'lib, "Nimaga bunday gap gapiryapti?" deydi. Va "Begim, siz ham meni kechiring. Men ham sizni norozi qildim, xafa qildim" deya uzr so'raydi. Kuyovining ham qalbi yumshab, ko'zlari yoshlanadi. Keyin esa haligi kishi anchadan beri xafalashgan qaynotasining oldiga borib, ulardan ham rozilik so'raydi. Kelin bo'lsa qaynonasidan kechirim so'raydi. Qarasizki, shu bilan hayotlari yana ham go'zallashib, jannatda yashaganday yashashda davom etishadi. Lekin o'sha zot aytgan gaplarni xotiniga aytmaydi va kunlarni sanashni boshlaydi. Kunlar yaqinlashguncha yaxshiliklari ortardi, kechalari ibodatlar qilardi. Bir oy o'tadi. Bu odamga hech narsa qilmaydi. Hayron bo'ladi va yana kunlarni sanashni boshlaydi. Keyin haligi zotni yoniga borib, "Afandim, men o'lmadim" dedi. "O'lish nimasi?" dedi haligi zot. "Afandim, siz bir oycha umring qoldi degandingiz. Mana bir oy bo'ldi. Lekin men o'lmadim" dedi. "Birodar, men seni qachon o'lishingni bilmayman. Lekin shuni bilamanki, janjal, nizo inson hayotini zaharlaydi. Xo'sh, hozirgi hayotingdan xursandmisan?" "Albatta xursandman. Janjallashmayapmiz. Hayotimiz juda ham go'zal" dedi. Haligi zot unda "Mana shunaqa go'zal yashashda davom etinglar" dedi. Birgina hayotni abadiy emasligini tushunib yetishni o'zidayoq yaqinlarimizni, hayotni va o'tkazayotgan har bitta lahzamizni qadrlashni o'rganamiz. Bugun studiyamizga hayotni qadrlab, boshqalarga o'rnak bo'lib kelayotgan ajoyib juftlik, Kamoliddin Ro'zimurodov hamda Dilfuza Eshmurodovalarni taklif etganmiz. Marhamat, demak, studiyaga taklif etamiz. Kamoliddin Ro'zimurodov va Dilfuza Eshmurodova oilaviy psixolog juftliklar. Doimo quvnoq, samimiy va bir-birini to'ldirib turuvchi ikki mehrli yurak. Ularning bu baxtli turmushidan ikki nafar farzandi bor. Birgalikda faoliyat yuritishgani sababli ham qiziqishlari va dunyoqarashlari bir. Ko'pincha oilaviy sayohatlar uyushtirishni va birgalikda rivojlanishni yoqtirishadi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'ling. Kamoliddin aka qanday? Hozir birga kelgandik. Xo'p, hozir ko'rinmayaptilar. Ko'rinmayaptilar. Biza boshlab turaveramiz. Qish kelganlaricha vaqt g'animat. Vaqt g'animat. Vaqtni qadriga yetadilar. Chunki sababi bor, chunki o'zlari psixologlar va har bitta soniyani qadriga yetadilar. Demakki, bugungi mehmonimiz juftliklarimiz, faqat hozir o'zlarilar Dilfuza xonim, psixolog ham turmush o'rtoqlari ham psixolog. Xo'sh, bugun bizga qanaqa taomlar tayyorlab ko'rsatmoqchisiz? Tushlik vaqti kuzatuvchilariga. Bugun biz sizlar bilan pitsa tayyorlaymiz. Bir zumda tayyor bo'ladigan hamda oz vaqtni oladigan salat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ajoyib. Bugun to'yimiz bo'lganligiga 12 yil bo'pti. To'yimiz buchal yoshga kiribdi-da. Mana shu munosabat bilan shu gulni taqdim qilsam. Sizga guvoh. Katta rahmat. Qoyil, nafaqat meni guvohligimda, balki butun O'zbekiston xalqi muxlislarini guvohligida topshiryapsiz. To'g'risi havas qildim. Qarsakka arziysiz. Undan ham yaxshisiga arziysiz. Muborak bo'lsin. Rahmat. Shundoq unda kelibsizlar. Qoyil. Allohning mukofoti, nasibasi.
sizga rahmat deymiz mana shunaqa kunda vaqt ajratib kelganingiz uchun. Demak, bugungi kunimiz o'zgacha o'tadi. Gullar yarashtirib qo'yilgan. Gulday ochilib yuring. Har bir ayolga gul yarashadi va gul ayolning qalbini namoyon etadi. Kutganmidingiz, kutmaganmidingiz? Yo'q, bu uchun rahmat aytaman. Demak, kelgan joydan davom ettiramiz. Gullarimizni hozir suvga solib qo'yamiz. Xo'sh, yana qanaqa taomlar edi? Bir zumda tayyor bo'ladigan pizza. Birinchi pizzamizni tayyorlab olamiz. Yana nima nima? Bugun biz lavash, pizza, salat tayyorlaymiz. Lavashni turmush o'rtog'im tayyorlaydilar. Kelishib olgansizlar xullas. Lavash bu o'zimiz bilgan lavash emas. Bu lavashga o'xshagan lavash u, lekin ixtiro qilingan. Karantindagi ijodlarimizdan biri. Lavashga o'xshagan lavash, lekin lavash emas bo'lgan lavash. Antiqa lavash desak ham bo'ladi. Gaz pechida tayyorlanadigan lavash. Demak, uyda kim nima ish qilishini kelishib olgansizlar, lekin menga ham ish qolganmi? Yordamim kerak bo'ladi. Albatta, sizning yordamingizga muhtojmiz. Albatta. Azizlar, siz tushlik vaqti ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bugungi mehmonimiz hammani havasi keladigan, siz ularni taniysiz, chunki aynan ekran orqali sizni biladigan, sizning muxlislaringiz ham albatta kuzatayotgan bo'lishi mumkin. Psixolog juftlik Kamoliddin Ro'zimurodov, Dilfuza Eshmurodovalar. Demak, biz boshladik. Bugun menyuda bir zumda pizzasi, antiqa lavash, bir zumda salati. Biz birinchi taomni tayyorlashga kirishdik, ikkalasini birdaniga. İkkalasini birdaniga. İkkalasini birdaniga qilaveramiz. Musobaqa bo'lar ekan bugun bizda. Kim oldin tayyorlaydi? Yaxshi ekan, er-xotin birgalikda oshxonada harakat qilsa, qaraylik. Navbat bilan harakat qilamiz. Navbat bilanmi? Navbat. Nega navbat? Bir kundagi xiloqatik bo'lmaydi-yu. Ajoyib javob bo'ldi. Demak, ishni nimadan boshlaymiz? Pizzani tayyorlashdan boshlaymiz. Bir zumda pizzasi. Oshirma xamir, 200 gram kolbasa, 100 gram qo'ziqorin, 100 gram pishloq, 1 dona bulg'or qalampiri, 4 dona pishgan tuxum, 200 gram mayonez, 2 dona pomidor, 20 ml o'simlik yog'i. Sizchi? O'zimiz lavashimizni qilaveramiz. Antiqa lavash. Lavash xamiri, 300 gram tovuq qiymasi, 2 dona bulg'or qalampiri, ko'katlar, 1 dona kartoshka, 1 bosh piyoz, 30 ml o'simlik yog'i, tuz, ziravorlar, murch, pishloq. U ishlarni menga aytib tursangiz, men ham endi bekor qolib ketmay, nimalardir buni yog'lab olamiz. Yog'lab olamiz, tushunarli. Mana cho'tka. Ungacha tuxumni tayyorlab turamiz. Lekin Kamoliddinga qoyil bir pasta qattan nima qaramasdan bilib oldilar. Juda ham bir zirak, zehnlari o'tkir ekan, shunaqami deb qilsa? Menga asl kasblar harbiy. Birinchi kasblar. Ana, bekorga emas ekan-da, juda ham kuchli ekanlar. Ivan Vasilyevich o'zgartirgan. O'zgartirgan. Nomiga yoqlasak bo'ldimi? Ha, pizza. Chunki yoq yaxshi ko'radigan odatlarim bor-da, hamma salliq qo'yib qo'ya qolaman. Yo, ko'proq bo'lsa juda yaxshi lekin. Lekin yog'li taom yaxshi ko'radigan insonga o'xshamaysiz bunday ko'rinishdan. Xo'sh, Dilfuza, siz nima qilyapsiz? Bir pasta pizza uchun qaynatilgan tuxumni to'g'ra olamiz. Galma-galdan siz chek Kamoliddin. Men esa tovuq qiymasini hozir boshlaymiz. Buni asta-sekin nimalar solish kerakligini bir boshdan ko'rsatib boraman. Xo'sh, nimalardan boshladingiz? Birinchi qiymani soldik. Bunga bitta qizil, bitta ko'k bulg'or qalampirni kesamiz maydalab. Mana, lekin men musobaqada g'olib chiqdim shekilli. Mana bir pasta listni yog'lab tayyor qilib qo'ydim. Siz har kuni tushda shu yerdansiz-da? Albatta. Tajriba ham albatta muhim. Demak, pizzani solamiz. Xamirni yoyib olamiz. Men unda tuxumlarni to'g'rab turaymi yoki ayting. Bo'sh qolib ketmay. Oshxonada shunaqa jim turib ishlaysizlarmi? Ha, jim turib ishlaymiz-da bizlar, chunki adashtirib qo'ymasligimiz uchun bir-birimizni. Nimadir? Nimani adashtirasiz? Yo, nimadir? Bu masalliq bu ovqatga nima masalliq? Qolib ketmasligi uchun. Ha, qolib ketmasin. Siz kolbasani to'g'rab berasiz, varyonni kolbasani. Kerak emasmi lekin tuxum boshqa?
Bo'ldi, tuxum yetarli. Pitsamizni yupqa qilib yoyib olamiz. Qo'lda yoyib oldilar. Agar kuzatayotgan bo'lsangiz, pitsani xamiri vaqtni tejash maqsadida biz pitsani xamirini tayyorlab olganmiz. Oddiy oshirma xamir, faqat yumshoq holatga keltirilgan. Sut va xamir turish, un solasiz, o'zini me'yorida yumshoq xamir holatiga keladi va tindirib qo'yiladi. Tindirib qo'yiladi. Dilfuza, siz eshitdingiz yuqorida hikoyamni. Chunki Kamoliddin kechikibroq keldilar, lekin bu sababi bor ekan, arzirli sabab kechikishlariga. Hikoyamni eshitdingiz. Mana uyda albatta doka ro'molli qurishi bo'lib turadi, to'g'rimi? Kim tomonidan birinchi yarashuv sulhi tuziladi? Birinchi? Faqat to'g'risini aytish. Ikkala tomondan ham harakat boshlanadi. Moyillik iki tomondan ham bo'ladi, chunki xatolar o'z vaqti uchun bunga biroz vaqt ketadi, balkim bir kun, balkim yarim kun. Eng ko'p ketgan vaqt qachon bo'lgan? Oldinlar bir haftaga cho'zilardi, lekin hozirgi kunda shunaqa uzoqqa cho'zilmaydi, sababi hamma o'zini ishi bilan avora bo'lib, yana kechqurun uyga kelganda, bolalarni oldida ko'z-ko'zga tushganda o'sha mehr o'zini samarasini beradi. Hech narsa bo'lmaganday ba'zi paytlarda kechirim so'rashga ham hojat qolmaydi. Birinchi boshlaydi. Faqat to'g'risini aytinglar. Turmush o'rtog'im birinchi boshlaydi. Ba'zi paytlarda bir ko'tarib keladi. Hozirgide. Amalga oshirmoqchi bo'lgan surprizlar. Chunki ko'tarib kelishimizning sababi ham bor. Ikkita sabab bor. Bittasi aytdim, to'yimiz bo'lganligiga 12 yil bo'lsa, ikkinchi sababi ertalab tortishib qolgan edik. Yo'l-yo'l aka gaplashmasdan kelgan edik. Mana. Endi kartoshkani to'g'rashni boshlaymiz. Bunga navbatdagi shaklda to'g'rab olasiz. Kartoshkanimi? Kartoshkani xohlaganda shaklda to'g'rasak bo'ladi. Lekin usta ekansiz. Chunki ustaligimga sabab ikkita. Birinchisi ikkita sabab bilan yurar ekanlar har doim. Birinchi sabab oilada yoshligimizda oilada katta farzand bo'lganman. İkita o'g'il bo'lganmiz va ikki singillarim qiz bo'lgan. Kichkina bo'lgan. Oyimlar ishlab aytlardi, kelishdan oldin nimandir ovqat qilish kerak bo'lsa, biz o'zimiz yaxshi ko'rgan ovqatni, masalliqlarni tayyorlab turardik ukam bilan birgalikda. Va tashabbus albatta birinchi o'zimdan chiqqan. Bugun men bu ovqatni qilishni oyimdan so'raymiz. Men bu masalliqlarni tayyorlab qo'ydik, tayyorlab qo'yardi, oyim pishirib berardi. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab esa harbiy xizmatda paytimda men harbiy askarlar oshxonasida oshpaz bo'lib ishlaganman. Ikkinchi sabab. Ikkinchi sabab. Va uchinchi sababi ham topildi. Oilada ham ko'pincha mana oshpazlik ham qilib turamiz. Ko'p sabab, ko'p holatlarda. Ko'pincha. Ha, ko'p holatlarda. Juda ham band bo'lsa kerak, to'g'rimi? Chunki men o'zim yaxshi ko'raman. Bo'sh vaqtimda, hattoki bo'sh vaqtim o'zi yo'q. Uyda bo'lsam bo'ldi. Agar dars qilib yotgan bo'lsa yoki nimadir bilan. Kutib o'tirmaysiz. Qornim och, qachon ovqating tayyor bo'ladi deb o'tirmaysiz. Xuddi shunday, mana kompyuterda yoki telefonda online darsni ham qo'yib qo'yamiz, oshxonada bemalol qilaveramiz. Ijod qilishni boshlaysiz. Xuddi lavashga o'xshamagan lavash singari. Ha, lavashga o'xshamagan, lekin o'xshatishga harakat qilamiz. Ajoyib. Dilfuza, endi to'g'risini ayting, bular aldadilarmi yoki rost gapirdilarmi? Ya unchalik emas, lekin qaysi ma'noda unchalik emas? Oshxonani juda ham egallab olmaganlar, demoqchisiz, to'g'rimi? Oshxonani juda ham egallab olmaganlar, ammo oshpazlikka ijod darajasida qaraydi. Ya'ni ilhom kelganda bu kishini to'xtatib bo'lmaydi. O'zlari xohlagan paytda xohlagan mahsulotlarni bozordan xarid qilib, tashabbus ko'rsatib, shirin taomlar tayyorlab berishni yaxshi ko'radi. Sababsiz gullar ko'tarib keladigan paytlari bo'ladimi rostdan ham? Chunki odatda kim tug'ilgan kunni kutishadi, bayramni kutishadi yoki esdan chiqib qoladi, unaqa vaziyatlar bo'lmaydi? Yo'q, biz hozir va shu yerda yashashga odatlanganimiz uchun sababsiz sovg'alar berish, sababsiz gullar ko'tarib kelish oilamizda odatiy holat. Farzandlarimizga ham xuddi shunday munosabatdamiz, o'zimizga ham. O'zimizga o'zimiz ham har doim sababsiz sovg'a olib beramiz. Demak, o'zingizni o'zingiz rag'batlantirasiz, xursand qilasiz. Xuddi shunday. Agar ayol kishi o'zini o'zi sevsa, rag'batlantirsa, xursand qilsa, turmush o'rtoq buni his qiladi, unga nima kerak, nima yoqtiradi. Mana shunga xos uni quvontirish uchun o'zi harakatga tushishni boshlaydi. Siz ham sezdirib qo'yasiz. Albatta, har doim. Nima sizni xursand qilish? Aytib turishimiz kerak, chunki sezdirasmi yoki qanaqadir ishora berasizmi? Har doim har xil. Erkaklar folbin emaski, biz ichimizda nima borligini bilishdi. Demak, tushunadigan darajada aytasiz-ku?
Biz her doim bir-birimizni xohishlarimiz bo'yicha suhbatlashamiz. Kamchiliklarimiz bo'yicha ham bir-birimiz bilan bemalol suhbat olib borib, ularni to'g'rilashga, ularni ishlashga harakat qilamiz. Chunki kasbimiz ham shuni taqozo etadi. Amaliyot, hayot har doim amaliyotdan iborat. Demak, ko'rdingiz, to'g'ralgan bu yoqda tuxum va kolbasa, qo'ziqorin. Qo'ziqorin kesib-kesib mana joylashtirdingiz, sochib qo'ydingiz. Bu yoqda mana kartoshkamiz to'g'ralib, endi navbat bir dona piyozga o'tildi. Piyozga o'tildi. Hozir o'xshamagan lavashga o'xshagan lavash, lavashga o'xshamagan lavash. Shunaqa. Har bir ishda ayol kishining san'ati muhim, mahorati. Biz tayyorlayotgan pitsaga hozir bu pitsaning nomi qo'ziqorinlik, lekin xohlagan mana kolbasani o'rniga tovuq go'shti tayyorlashingiz mumkin. Ko'p hollarda biz buni tovuq go'shtidan, mol go'shtidan tayyorlaymiz. Sababi bolajonlar uchun juda ham foydali bo'ladi. Bugun biroz o'zgartirish kiritish maqsadida biz kolbasadan foydalandik, lekin siz uy sharoitida albatta sizga tavsiyamiz mol go'shtidan hamda tovuq go'shtidan foydalansangiz juda ham mazali pitsa bo'ladi. Pitsamiz oxirlab qoldi. Oxirgi bosqichdamiz. Xo'sh. Mana bu yerda piyozimiz ham to'g'rab bo'lindi. Piyozni to'g'rab bo'ldik. Qirg'ich kerak sizga. Ko'katlardan bir bo'lagini olamiz. Mayda-mayda qilib to'g'raysiz. Bo'ldi. Siz Dilfuza, pitsaning oxirgi bosqichidamiz. Mana bu pitsamizga ketchupdan foydalanmadik, sababi hamma ham ketchupni yoqtirmaydi. Shuning uchun faqat mayonezdan foydalanamiz. Lekin siz o'zingizni tabingizga qarab bemalol ketchup solishingiz mumkin. Azizlar, siz tushlik vaqti ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bizda ish juda ham qizg'in ketyapti. Mana Kamoliddin bu yoqda endi bir pasta bodringlarni qirg'ichdan o'tkazishni boshlab yubordilar. Bu yoqda bo'lsa Dilfuza, pitsamiz tayyor. Qoyil, bir pasta mayonezni ham mana bunaqa chiroyli shakllarda quyib olibdilar. Demak, endi buni nima qilamiz? Pitsamizni gaz pechiga solamiz. Marhamat. 30 daqiqada pishirib olamiz. Demak, pitsamiz tayyor bo'lishi uchun bizga 30 daqiqa vaqt kerak bo'ladi. Pitsa tayyor bo'lguncha biz yana bitta salat tayyorlaymiz. Bir zumda pitsasi uchun kolbasa, oshirma xamir, qo'ziqorin, pishloq, bulg'or qalampiri, pishgan tuxum, mayonez, pomidor, o'simlik yog'i. Bu yoqda Kamoliddin pomidorni bo'laklarga bo'lishni boshlab yubordilar. Bu yoqda bo'lsa Dilfuzaxon, men salat tayyorlashga kirishishim kerak, deyaptilar. Demak, azizlar, siz tushlik vaqti ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bugungi mehmonlarimiz psixolog juftliklarimiz Kamoliddin va Dilfuza. Demak, bizda ham bir zumda salat. Bir zumda salati. Birinchi, ikkinchi taomimizni tayyorlashga kirishib, hattoki birinchisini gaz pechiga joylashtirdik 30 daqiqaga. Bu yoqda lavashimiz, antiqa lavashimiz deyarli tayyor bo'lib qoldi. Va bu yoqda mana Dilfuzaxon salatni tayyorlashga kirishib ketdilar. Bizda ana shunday gaplar. Bir zumda salati, 200 gram dutlangan kolbasa, 4 dona pishgan tuxum, 200 gram qo'ziqorin, 200 gram pishloq, 4 dona bodring, 2 dona pomidor, 200 ml mayonez, salat bargi, konservalangan makka jo'xori. Salatni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Bu salatni bemalol ishlaydigan bekajonlarimiz kelib bir zumda tayyorlashlari mumkin, faqat masalliqlarni oldindan tayyorlab qo'yish esizdan chiqmasin. Ana shunday gaplar. Sizga yordamga kelib turadigan birinchi o'rinda siz uyingizda bor bo'lgan masalliqlar. Endi sarimsoq piyozimiz bor, 2 donagina. Qani edi? Buni ham olamiz. Qirg'ichdan o'tkazib yuboramiz. O'tkazib yuboramiz. Yirik tomonda o'tyapti, hech narsa qilmaydimi? Farqi yo'q. Qancha yirik bo'lsa, shuncha yaxshi. O'zingiz savorsak ham bo'lar ekan. O'zingiz savorsak ham bo'ladi. Endi tabga qarab. Albatta, ko'pchilik sarimsoq piyozni solishni xohlamaydi. Biz 2 donagina soldik. Agar xohlasak, yana ko'proq solishimiz mumkin. Agar qizimiz shu yerda bo'lganda, ko'proq soling deb yana bir 5 ta 6 ta qo'shib olib kelar, chunki sarimsoq juda ham yaxshi ko'radi. Uyda agar necha yoshda? Qizim 8 yoshda. Agar uyda sarimsoq piyoz tugagan bo'lsa, o'sha kuni ovqat yemaydi. Kechki ovqatmi? Rostmi? Shunaqa. Bodringni solmadik-ku hali. Bodringni solmaymiz. Chunki lavashimizni xamir tayyor bo'lib turibdi. Pomidor,
bodring bilan alohida turadi. Alohida keyin ustiga sepib qo'yamiz. Xo'p, bo'ladi. Hozir yana nimadir yodimizdan chiqmasligi kerak. Qarang, yaxshilab kuzatib oling. Hech narsa esdan chiqib qolmadimi? Mana bu preparatlarimizni solamiz. Maza uchun. Maza uchun ko'proq solsak juda ham yaxshi. Chunki xamir yana yog' ham solamiz. Bu yog' solgandan keyin shishib ketadi, o'zida qolmaydi. Qora murchdan ham solamiz. Ana endi tuz. Mehr beramiz. O'zgacha bir ta'm beramiz. Albatta. Ta'm berishimiz kerak. Ta'm bermasak o'xshamay qoladi. Seriyodimizdan chiqdi. To'g'ri aytdingiz. Hamma yoqqa qaradiganingizga bitta qarasak, haqiqatdan ser qolib ketganligini ko'rdik. Qarang, baribir ham Dilfuza sizga ko'makka keldi. Ayol kishi-da, tan olish kerak. Albatta, albatta tan olamiz. Bir-biringizni to'ldirib turasizlar. Lekin xo'sh, lekini bor ekan. Agar bilamiz, ayol kishi oshxonada nimadir ovqat qilayotgan bo'lsa, erkak kishini hech qachon chaqirmaydi. Men ko'p bor e'tibor berganman, agar farqi yo'q, eng oson ovqat tayyorlayotgan bo'lsam ham yordamga chaqirmasam bo'lmaydi, nimagadir. Hech bo'lmasa bitta piyoz tozalab ber deyman, yoki nimadir baribir bahona qilasiz-a deydi, shu chaqirib olib, menga qildirsangiz-a deydi, aytdim yo'q. Nimadir yetishmayapti. Deb yetishmas ekansiz har doim. Mehringiz yetishmas ekan. Demak, buni ba'zi paytlarda tushunmaslikka tushunmasligim ham mumkin. Mumkin. Chunki ayol kishi har doim oshxonada, oshxonadan ham bir erkinlik istaysiz-da. O'zingizga bir ruxsat berib, bugun turmush o'rtog'ingiz shirin taom tayyorladi desiz, o'shanda ham kartoshkani tozalab ber, piyozni to'g'rab ber degandan keyin siz ovqat. Chunki ayollar pazanda bo'ladi va ovqatning ustasi bo'lgani uchun ham juda ham kam vaqtda ovqat. Masalan, hozir men kasbim taqozosi bilan ham harakat qilaman. O'zimni shunaqa dasturlaymanki, ovqatga juda ham kam vaqt ajratib, birinchi o'rinda o'shani tayyorlab qo'yishim kerak, keyin boshqa ishlarimni qilaman. Lekin shu bilan birgalikda mazali, mehr bilan yondashasiz, to'g'rimi? Kam vaqt sarflaganingiz bilan ham. Kam vaqt sarflaganim bilan ovqat har doim mazali chiqadi. Farzandlarim hatto shunday vaqtlar bo'lganki, o'zingiz ovqat pishirib bering deb iltimos qilishgan, chunki o'zim harakat qilaman, har doim chiroyli, shirin, mazali ovqat tayyorlashga. Yog'imiz bor. Kamoliddin nimaga o'ylanib turibdilar desak? Men to'xtab qoldimmi, sen? Mana. To'xta, men nimadir izlayotgan bo'laman. Ko'zlaringiz bilan qidiryapsiz, nima izlayapti ekanlar deb turdim. Yo'q. Ana, yog' endi qancha miqdor? Ko'p. 50 gram endi bu yarim kilo qiymamiz uchun. 50 gram yarim kilo qiymamiz uchun. Ko'proq solsak ham bo'ladi, chunki siz yog'ni yaxshi ko'raman deb aytdingiz boya. Yo'q, siz yog' yaxshi ko'radiganga o'xshamaysiz dedi. Yo'q, baribir ham siz yaxshi ko'rishingiz ko'zingizdan sezilib turibdi. O'sha uchun ko'proq solib yubordim. Buni aralashtiramiz yaxshilab. Xo'sh, Dilfuza, siz hozir bir pasta nimalar qilib tashladingiz? Salatga ulgurmay qoldik suhbat bilan bo'lib. Biz oldinga ketligini yana bir marta eslatib o'tsak. Kalbasani to'g'radik, serni to'g'radik. Qo'ziqorin, tuxum, makka juxori. Salatimizni eng ta'm beruvchi va noan'anaviyligi shundaki, pishgan narsalar bilan sabzavot. Ya'ni bunga bodring juda ham boshqacha ta'm bag'ishlaydi. Salatimizni hammasi pishgan mahsulot hisoblanmaydi. Buni faqat tatib ko'rganingizda his qilasiz, nima uchun aynan bodring tanlangan. Salatimiz tayyor bo'ldi, mayonez solamiz shu bilan. Mayonez kerak. Xo'sh, Kamoliddin. Endi lavash xamirni yoyib oldik. Uni o'rtasini ikkiga bo'lib olsak ham bo'ladi-da. Chunki hozir bu yerda Dilfuza salatga mayonez aralashtirdi. Salat so'nggi bosqichga. Xamirimiz juda ham katta ekan, yog' surtish yodimizdan chiqdi. Oilada er-xotinni bir kasbni egallashi qanchalik yaxshi va uni qanaqa plus va minus tomonlari bor? Yaxshi tomoni shundaki, ikkita bir-birini tushungan kasb egasi bemalol o'zlarini ustida ishlashga, fikr almashishlariga bu juda ham katta yordam beradi. Bu plus tomoni. A minus tomoni, agar ko'proq yoningizdagi sherigingiz ko'p narsani bilib olsa, qulog'ingizga tambur chertish boshlaydi. Xuddi shunaqa. Asosan bunda ham tambur chertish boshlanadi va qaysi men bu narsani o'rganib, qoldim. Foydalanyapsizmi? Narsani ko'rib qoldim, foydalanyapsizmi? O'qib ko'rdingizmi? Mana bunaqa yangilik chiqibdi. Xuddi shunga o'xshash. Siz buni sezib qolasiz. Agar tamburi bo'lsa, tamburligini, chertilayotganligini. Lavashimizni o'raymiz endi. Xo'sh, Dilfuza, siz nima deb javob berasiz?
Oilada er-xotin aniq maqsadni kelishib olgan bo'lish kerak. Mana shunda bir-birini to'g'ri tushunadi. Haqiqatda men yangi narsa o'rgansam turmush o'rtog'imga tavsiya qilaman. Hattoki xatolarimizni korreksiya qilamiz. Har sohada notiqlik bo'yicha kasb sohasida farzand tarbiyasi. Hozir yaxshi tomonini aytyapsiz. Farzand tarbiyasida ham albatta yomon tomoni yo'q. Minus tomoni yo'q. Boshqa kasblarda ham kasbning ahamiyati yo'q. Er-xotinni eng asosiysi oila mas'uliyatini his qilishi. Shunaqa deysiz. Oilada ota-ona ekanligini his qilishi. Mana shu dem ko'plab soha vakillarini baxtli yashayotgani yo'q. Yo'q, lekin aynan bitta sohada ishlaydigan juftliklarda muammolar bo'lishi mumkin-ku. Misol uchun bitta ishxonada ishlaysiz. Baribir ham turmush o'rtoq ayolini rashk qilishi mumkin. Shunaqa vaziyatlar bo'lib turadimi? Kamoliddin aka? Yo'q. Avval bo'lar edi. Avval bo'lar edi, hozir yo'q. Bo'lgan lekin. Avval bo'lgan. Chunki rashkka olib boradigan ehtimollarni bartaraf etganmiz. A, demak, ishonch, o'zaro ishonch, ishonchga kirib olgansizlar, to'g'rimi? Ha, hamma narsa. Masalan, rashk bu rashk oilada bo'lmasligining iloji yo'q. Er va xotinning o'zini shaxsiy erkinligi va shaxsiy chegaralari bor. Mana shu chegaramizni buzmaslikka va hamma o'zini chegarasini to'g'ri qo'yishga harakat qilamiz. Bunda haqiqatan rashkka boradigan yo'llar bo'lganda ogohlantirib qo'yamiz. Signal bosamiz, knopka bosamizki. Endi qanaqa signal bosasiz? Qanaqa knopka rangi? Bir daqiqa, hozir. Bodring bilan. Men bu birinchisiga bodring, pomidor solishni unutibmiz. Endi ikkinchisiga solaylik. O'sha paytda Dilfuza sizga qaramay turuvdilar, bo'lmasa eslatardilar. Haqiqatan ham o'shani aytmoqchi edim. Mana endi bu ikkitasi kichkinasi, ikki o'rtasidan bo'lganimiz bu bolalarimiz uchun. Farzandlar uchun. Endi to'xtang, maylimi? Ruxsat bersangizmi, tuzini ko'rib olaman. Chunki boshida sal tuzini kamroq qildik, endi tuzli yaxshi ko'radiganlar bo'ladi, to'g'rimi? Ozgina tuz solsangiz. Demak, siz ko'proq tuzlik. Yo'q, unchalik tuzli xushlamayman, lekin bu yerda tuzli, tuzni yaxshi ko'radiganlar bor. Insonlar bor. Demak, bizda tuz bor, yodlangan, juda ham foydali tuzimiz bor. Mana oilada bemalol ishlatsangiz bo'ladi, xarid qilsangiz bo'ladi, ishonchli yodlangan asosiysi. Hozir. Yordamga yetib keldilar. Mana. Mazasini pishganda bilamiz. Haqiqatan ham. Maydaligini ko'ryapsizmi? Zo'r ekan. Bir pasta erib, teng taqsimlanadi hamma yoqqa. Tuzi ham. Qo'lga ham yoqar ekan, qarang, mayin. Bir zumda salati uchun dudlangan kolbasa, pishgan tuxum, qo'ziqorin, pishloq, bodring, pomidor, mayonez, salat bargi, konservalangan makkajo'xori. Mana azizlar, o'zini sevgan hamda vaqtini tejashni yaxshi ko'radigan bekajonlarimiz uchun bir zumda salatimiz tayyor bo'ldi. Qoyil, ofarin. Dilfuza gap yo'q sizga. Rahmat. Endi bizga falga qog'ozimiz bor edi. Bor. Bor. Pitsamizdan xabar olamiz. Oshxonani bir pasta o'zlashtirib oldilar. Mana endi tayyor bo'lgan lavashimizni o'raymiz. Yaltiroq qog'ozga o'rasak, ichidagi mahsulotlarni suvi pechimizni ichiga to'kilib ketmaydi-da, mazasi ham o'zida qoladi. Konfetcha shaklida o'rab olar ekanmiz. Konfetcha shaklida o'rab olamiz. Kattalar uchun katta konfet. Kattalar uchun katta ruletcha. Mana. Qizimiz uchun. Oshxonada ham qizimiz uchun. Qizingiz juda ham yaxshi ko'rar ekansiz. Ismi nima qizingiz endi? Diyora. Diyoraxon, dadangiz sizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Demak, mehrlarini qozongansiz. Qiz otaga mehrli bo'ladi deya bejizga aytishmagan. Mana o'z isbotini, tasdiqini topyapti. Pishirib chiroyli. Va navbat uchinchisiga. Bu yoq kimga endi? Yo'qmi? O'g'limizga-da. O'g'lingiz? O'g'limizga. Diyoraxonga bodring bilan pomidor tushmadi. Ha, chesnok bo'lsa bo'ldi. Piyoz yaxshi ko'radi. Piyoz bo'lsa bo'ldi. Lekin asosiysi sarimsoq piyoz Diyoraxon solindi. Siz yaxshi ko'radigan.
Adashmasam endi bizga gaz pechi kerak bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Pitsamiz nima deyotgan ekan? Pitsamiz tayyor bo'ldi, signal chalyapti. Signal chalyapti. Qoyil. To'g'risi ko'rib havasim kelyapti. Juda ham shirin, vitaminga boy pitsamiz tayyor bo'ldi. Xo'sh. Endi vaqtni boy bermasdan biza buni pechga solib olsak bo'lar. Qanaqasiga joy pechga solamiz? Hozir ko'rsatamiz. Qani ikkita qizlardan kim birinchi kelib menga yordam berar ekan? Bu safar men yordam beray, Dilfuza ruxsat bering. Ruxsat berdim. Buni ushlab turing. Chunki siz ko'p bora buni kuzatgansiz, men ham o'rganib olishim kerak-da. Bunga bizaga patnis kerak emas. Men o'ylabman, likopchasi bilan joylashtirib yuborasiz. Tepadan ham, pastdan ham issiq berish kerak-da. Rahmat sizga. Yoqamizmi gaz pechini yoki kerakmasmi? O'chmi? Hozir. Antiqa lavash uchun tovuq qiymasi, lavash xamiri, bulg'or qalampiri, ko'katlar, kartoshka, piyoz, o'simlik yog'i, tuz, ziravorlar, murch, pishloq. Qalinligiga qarab, lavashimizni qalinligiga qarab 30 daqiqa, 20 daqiqa, agar yana qalinroq bo'lsa 40 daqiqaga qo'yasiz. Va tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi, undan keyin mazasini birgalikda ko'ramiz. Birgalikda ko'ramiz. Bir pasta, bir zumda. Azizlar, siz tushlik vaqti ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bugungi mehmonlarimiz psixolog juftliklarimiz Qomoliddin, Dilfuzaxon va bizni birinchi taomimiz tayyor bo'ldi, pizza. Helikopterga joylashtirsak bo'ldi. Sizning yordamingizdan foydalanaman. Siz juda ham zo'r yordamchi ekansiz. Xo'p, bo'ldi. Mazzali qo'ziqorinli pitsamiz tayyor bo'ldi. Ajoyib. Lavashimizchi? Lavashimiz ham tayyor bo'ldi. Endi qo'lqopni olaylik. Oling. Sizga qayerdaligini aytmaymiz, chunki bu pastani o'rganib oldingiz hamma yog'i. Bilamiz hammasini. Endi kim yordam beradi menga katta bir. Endi bu safar Dilfuza yordam bera qolsinmi? Keling, har doimgidek yordamchingiz yonida. Oh. Hatini qarang buni, mazasini qarang. Mazasiga o'zi to'yib qolasiz. Kichkinasidan boshlaymiz. Diyora. Behruz. Behruzga. Behruzbek mana. Va kattalarga. Lavashni nomini oila lavashi, oilaviy lavash deb nomlasak ham bo'lar ekan. Antiqa lavashimizning nomi topildi. Oila, oilaviy lavash. Mana bu ikkimizga. Voy, bu yerda men ham bordim, esdan chiqib qoldim. Mehmonlargachi? Ha? Mehmonlarga? Mana shundan beramiz. Ha, idish kerakmi sizga yoki? Ha, yo'q, joylashadi. Mana shunga joylashtiramiz. Oilaviy bo'lgandan keyin bitta idishga joylashadi-da. Albatta. Oilaviy lavash mana tayyor bo'ldi. Mana. Agar xohlasak buni kesib qo'ysak ham bo'lardi. Bunday qilib kesib qo'yamiz. Mana. Mana bizning lavashimiz. Ajoyib. Keling, endi buni likopchaga joylashtirishga pichog'ingizni urish. Joylashtirishardim. Mana. Bugungi kunda bolajonlar uchun juda ham ajoyib taom. Ko'pchilik onalarimiz ko'chada tayyorlangan taomlarni xavfli deb hisoblashadi. Shuning uchun bolalarni o'z qo'llari bilan lavashni yaxshi ko'rishlari aniq bo'lgani uchun ham uyda lavash tayyorlash mumkin bemalol. Avvalambor sizga ajoyib kayfiyat uchun rahmat deymiz. Sizga ham rahmat. Mehr uchun rahmat deymiz. O'zaro ishonch uchun rahmat. Haqiqatan ham juda ham bir havas keladigan juftlik ekansizlar. Rahmat. Rahmat. Doim mana shunday tushlik vaqtida hammani kayfiyatini ko'tarish sizga doim. Sizni bizga nasib qilsin. Sizga kuch-quvvat tilaymiz. Baxt hamma joyda bor. Taom tayyorlayotganda ham, ishlayotganda ham. Demak, lazzatli taomlar sizga muntazir asrar. Demak, har bitta lahzadan quvonch izlashimiz kerak va albatta ana shu yerdan baxt topa olishimiz kerak. Baxt hamma narsada. Hamma yoqda mujassam. Demak, sizga baxt tilagan holatda hozircha xayrlashamiz.